Assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar. Milliy kanalda vijdon kursini kutayotgan qadrdonlar, yaxshimisizlar? Biz yana sizlar bilan. Bugungi mavzuimiz cleaning sohasi va mana shu sohani ustasi, ko'p yillik tajribaga ega inson Shahnozaxon bizani ekspertimiz bo'lib bugungi kursimizga yordam beradi. Shahnozaxon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Aleyküm selam. Bugün biz aynen mana şu mavzunu tanladık. Çünkü vicdansız insanlar hemen sahada var. Nima deb o'ylaysiz? Aynen sizlarning sohalarida ham vicdansız insanlar var mı? Ve o vicdansızlık qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Unaqa insanlar var. Misol uchun uyni tozalashga borganda uy egasini narsalarini olishi mumkin, o'zi ko'rmayapti deb. So'roqsiz titkilab ko'rish mumkin, hamma narsaga qiziqib ochib. Undan tashqari yana boshqa vicdansızliklar ham bo'lib turadimi? Misol uchun ishini yaxshi qilmasligi, shunchaki yuzaki qo'l uchida qilib, pulini olib chiqib ketadiganlar ham bo'ladi, to'g'rimi? Unaqalar ham bo'ladi. Tushunarli. Birinchi ishtirokchimiz mana yetib keldi. Bizani aktrisamiz Sayyoraxon har doimgidek o'zining ishini ustasi. Hozir ko'ramiz. Keling, birinchi tozalik xodimini ham olib keldik. Qani ularning ish jarayonlarini kuzatamiz. Shirin. Ha, mana latta qarab o'zingiz yaxshilab paradga qilib berarsiz. Ha, chaqqon-chaqqon tezroq keyin abitam qilib beraman. Xo'p, tezroq bo'lsangiz. O'z bitta shu xonayu. Musurlarni musurga alohida, axlatlarni alohida axlatga yaroqli produktlarni olib qo'yish kerakligini aytib qo'ying. Tashab og'irmasin yana. Xo'p. Anaqa ikkita setka beraman, musurni musurga pochoqlan pochoq qilasiz-da, deganlarni sop qo'yasiz xolajonga. Birinchi ishtirokchimiz o'z ishini boshladi. Qani ko'ramiz. Birinchi xatti-harakatlari nimadan boshlash kerak o'zi? Birinchisini to'g'ri boshladim, birinchi musorlarni hammasini olish kerak edi. Xullas aziz tomoshabinlar, biz birinchi ishtirokchimiz kelishiga roza tayyorlanib, hamma joyini rasvosini chiqarib, aynan shunaqa bir tozalikni talab qiladigan darajaga cho'mib kelib qo'ydik. O'zi aslida yuqoridan boshlash kerak, to'g'rimi? Ha. Demak, hozir qilmoqchi bo'lgan ishi tushunishim bo'yicha stulni oldi, ustiga chiqib, mana shu tepadan boshlasa kerak. Hozir tushunishim bo'yicha latani menimcha qo'llamadi ham, yo qo'lladimi? Qo'lladi. Qo'lladi. Men ko'rmay qoldim. Lekin ichkaridan boshlash kerak edi, birinchi tashqarisini o'tdi. Hamma narsani tashqariga chiqarib, bitta-bitta artib bo'lgandan keyin o'sha qolgan narsalarni ham bir qator artib, keyin joyiga qo'yish kerak. Tepaga chiqib kelaman, qilib turavering, xo'p? Xo'p. Abi topki beraman. Voy. Mijozlarni uyga kirganda har bir narsaga ehtiyotroq bo'lish kerak, chunki ba'zi bir uy jihozlari sal qimmatroq bo'lishi mumkin, uni tilib qo'yish mumkin. Va azgina shu chiziq tushib qolsa ham uni juda bir katta pulga qaytadan ta'mirlashga to'g'ri keladi. Hozirgi qilgan xatti-harakatlari azgina qo'pol tuyuldi. Qo'pol bo'ldi. Lattani yuvib ishlatmayapti. Bitta latta bilan shkaf orti i kavelan ortida. Uyni egasi ularni yolg'iz qoldirib chiqib ketdilar. Hozir uy shu ayolning ixtiyorida.
Ne mana dur kurup kaldı mı? Demek ki ona karadı. Bunun pasada ne var orada? Ben bu ap gelingen, bu işin stresinden faydalanma yaptı. Hürmetli aziz tomoshabinlar. Bize aynen mana şu xonadonni tozalash davomida undan tashqari yana biz aynen nafsni sinaydigan mana boshladik. Ochilgan shokoladlar, konfetlar qo'yilgan. Hozir ko'rib turganingizdek birinchi qilingan xato. Mayli endi kechirimli, o'zining ishini yaxshi tushungan, bilgan, tajribali inson boshqa bir obyektga kirganda ularni narsasiga beruxsat deyish mumkin emas, to'g'rimi? Biz vijdon reality show'imiz davomida insonlarning vijdonini emas, ularning kasbiga sadoqati va ish bajarishdagi vijdon darajasini shunchaki o'zlariga ko'rsatib beramiz, xolos. Opa, hozir menimcha sekin obdon. Kameralar bormi uyda yoki yo'qmi? Birinchidan ko'rsan kechirmoqda. Sanozaxon, menimcha bu ayol shunchaki anu ishini tez-tez qilib, yuzaki tozalab ketadigan ayollardan biri. Yaxshi. Aqli yetdi xalozinikka qo'yish. Lekin shirinli xalozinik turadim. Tortlar, pirojniklar. Bizniki turadi lekin. Turadi. Lekin ba'zi insonlar xalozinikka qo'ymaydi. Yuzaki qilinyapti hamma narsa. Moyishi stres va birinchi shundan boshlash kerak hamma joyga. Moyishi stres va surib, keyin artish kerak. E bitta latdan hamma joyga ishlab chiqadi. Yog'li gazga ham, kafellarga ham. Tushunarli. Demak, har bitta materialga alohida e'tibor berish kerak. Ba'zi bir ayollarimiz mana shunaqa bir shoshilishdan yoki charchagan bo'lishi mumkin. Tez-tez ish qilib o'rgangan. Menimcha hozir shu latta bilan yana boshqa narsalarni ham artsa kerak. Xoyna-xoy. Hali bu tarafdagi shkaflar qoldi. Qani artarmikan? Endi ishlatyapti mana stresvan. Uni egasi lata bermagan bo'lsa, siz qanaqa yo'l tutasiz masalan? Biz o'zi aslida o'zimiz narsalarimiz bilan boramiz. Mabodo mana shunaqa vaziyat. Oldim beraman deb anaqa qilsa, olib bermasa so'raymiz. Shu shu narsalar kerak menga olib kelib bering deb aytishimiz kerak. Tushunarli. Gazga kubkadek qilib bo'lmaydi. Ha, demak hozir to'g'ri qilyapti. Chunki gaz nozik narsa-da. Nimada yurish kerak? Gazga ishlatadigan kubka bo'ladi. Endi opa bunaqa kubkalar yo'q. Bu kubkani ham sariq tomonidan qilmayapti-da, orqa tomoni qaradigan joyi. Qaradigan tomoni. Mana uy bekalarimizga maslahat. Men to'g'risi shunaqa deb o'ylardim. Ani qattim joyida ish qilib, yaxshilab yursa, ani yog'lari chiqadi degan bir fikrda yurardim. Lekin sizdan hozir birinchi marta eshitishim. Avuqori chiqmaydigan narsani qanday qilib chiqaramiz? Gazni o'zini maxsus suyuq vositalari bo'ladi. Shulardan foydalanib, yog'larini ketqizsa bo'ladi yumshoq gubka bilan. Ana o'sha latta bilan oynasini ham artdi. Oynasini ham artdi. Gazni birinchi moyini artdi, adashmasam. Aslida gazni oxirda qilish kerak. Ular faqat ko'rinadigan joylarni qilyapti-da, mayda detallarga ahamiyat bermayapti. Necha yildan beri mana shu sohadasiz? 3 yildan beri shu sohada ishlayman. Birinchi kelganingizda siz ham shunaqa bo'lgandirsiz? Shunaqa bo'lganman. Bizni har 3 oyda o'qitishadi. Lekin bizda hozirgi bo'layotgan vaziyat unaqa bir qo'rqinchli darajada emasdir. Qo'rqinchli darajada emas, lekin uy egasi bunaqa ko'rinadigan joylarga ahamiyat bermaydi-da. Birinchi tekshiradigan joy mayda detallar bo'ladi. Shkaflarning burchaklari. Bular hozir bu narsaga ahamiyat bermayapti. Juda qo'pollik bilan harakat qilyapti. Ustidan adashmasam, oynali bo'ladi. U oynasini sindirib qo'yish ham mumkin. Sardım yalatta da tifallarda. Xullas universal lata bo'lib ketdi. Hamma yoqda arta degan. Va
Qaram bo'lib turadi. Onamlar juda ham ozodalikni yaxshi ko'radigan va o'sha siz aytgandek detallarga chom e'tibor berib, shu burchilarda ham hech qanday bir chang qolish kerak emas. Ertalab boshlab soat 4-5 gacha to'xtamasdi, tinmasdi. Lekin o'shunda ham kechga kelib charchab qoldim deb amna qilib cho'zilib o'tirmasdi. Qanaqadir energiya, nimaga unaqa ekanligini men endi tushunib yetdim, chunki o'zi yaxshi ko'rar ekan, o'shi qilayotgan ishidan o'zi zavq qilinar ekan-da. Shkaflarni yuvmadi? Yo'q. Mantlarga ham ancha chang qilib tayyorlab berdingiz-a, tushmasam. Ular hozir bitta artgan joyini qayta-qayta borib-artyapti-da. Bu nimadan dalolat? O'ziga ishonchi yo'q, u qop ketdi deb o'ylab, qaytadan orqasiga qaytdi. Chunki o'zi ham biladi, faqat qo'luvchida ishlayapti-da hozir. Vijdoni borda yaxshigina-da, baribir vijdon degan narsa qiynaydi, qiynaydi. Kelasagan. Endi nima deb o'ylaysiz hozir? Qilingan hozirgi mehnati qancha narx bo'lishi mumkin? 50 yoki 60 ta. 50 60 ming so'm. Lekin juda bir to'g'ri aniq baho berasiz ekan. O'zim borkada generalni bilan flajni bo'ladi. Ikkiga bo'linadi. Flajni faqat artib ketish. Lekin bular hozir flajni ham yaxshi eplamadi-da. Pollarni umuman tegmadi, adashmasam. Bo'pti, azizlar, chiqamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Tuzimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Kelsiz sizlarni xonadonga. Kechirasiz. Ali akamsiz? Ha, Yigitali, Namajonim. Milliy kanalda vijdon ko'rsatuvini boshlovchisiman. Men buni kutmagandim. Siz kutilmagan holda bizani ishtirokchimizga aylandingiz. Bizani aktrisamiz bor. Keling, Sayyoraxon. Qilayotgan ishingizni biz kuzatdik. Bu yerda kameralar bor. Uzilmadi. Yaxshi. Turing o'sha yerda. Sekinroq, sekinroq. Ismingiz nima? Gulshan. Gulshan opa, biz aynan mana shu sohani ustalari bilan sizni kuzatdik. Shahnozaxon Go Cleaning firmasidan bizga yordam berishga ahd qildi. Biz iltimos qildik ularga. Keyinchalik qilayotgan ishingizda baraka bo'lishini, ishingiz yana ham rivojlanishini xohlasangiz, aynan mana shu qizni maslahatlariga quloq solsangiz yaxshi bo'ladi. Gulshan opa, eng birinchi aytadigan narsam, siz bitta latta bilan hamma joyni artib chiqdingiz-da. Agar misol uchun qo'lingizda bitta latta bo'lsa, boshqa latta yo'q bo'lsa, qatiyab shuni ikkiga bo'lib turib, bittasini olib qo'yib, ikkinchisida ishlashingiz kerak-da. Hozir siz oynani ham, gazni ham, kafelarni ham bittada artdingiz-da. U eng katta xato bilamiz-da. Mamnaqasiga kafelarni yotib olib qaraydigan odamlar ham bor-da. Hozir misol uchun oynangizda ham sizda rastvor qolgan bo'lishi mumkin-da. Chunki siz yoqdek qizdingiz-da latta. Ikkinchi aytmoqchi bo'lgan narsam, moyish stress vani siz ko'p joyga ishlatmadingiz-da. Aslida o'zi oshxonaga kelgandan keyin ham narsani olib turib, stress vanidan foydalanib, keyin latta bilan artishingiz kerak. Shu bilan oilangizni boqayotgan bo'lsangiz, to'g'ri charchatadigan, juda ham siqadigan ish, lekin mana shu ishga mehr berib yaxshi ko'rsangiz, baraka o'shunda bo'ladi. Xullas, Gulshan opa, bizdan xafa bo'lmang. O'zi aslida yuzingiz yopiliq turadi. Xohlasangiz ochib qo'yamiz. Televizorga chiqaman desangiz. Bu sizning xohishingiz. Endi minus tomoni bo'lmasa, o'chiringlar. Tanbeh kelajak nima emas. Bo'ldi, tushunarli. Demak, aziz tomoshabinlar, mana Gulshan opaning yuzini ko'rishinglar mumkin. O'zingizlar ham baho berasizlar, chunki haqiqatan ham bu ayolni bir qo'li qing'ir, noodatiy ishlar qiladigan bir insonga o'xshatmadim. Chunki narx navo keladigan bo'lsak, qilgan mehnatlaringizni, masalan, shu butun bitta xonani gaplashildi, to'g'rimi? Bitta oshxonani gaplashdilar. Oshxonani gaplashildi. Qancha narxiga gaplashdinglar? 150 ming. O'zi necha pul dedilar? 250 ming deshti. 200 mingga ham qolganlar ko'nmadi, bular 150 ming dedim. Mayli deb rozi bo'ldilar. Sirasi chiqib oldilar. Nima deb o'ylaysiz, 150 minglik ishmi shu bitta xonani tozalash? Endi Alloh shuni barakasini bersin. To'g'ri, bir kun topamiz, bir kun topmaymiz. Shukr shunisiga. Demak, sizlar har kuni ham ish chiqmaydi, to'g'rimi? Go'xda bir kun ishga chiqolmaymiz, go'xda 2 kun. Go'xda bir kunda 2 ta ishga chiqamiz. Endi mardikor bo'lib, osonmasu qora kunlari ham ko'p bo'lgan. O'g'riga chiqarishim mumkin. Xudo xolasi mana shu qizimni hech bo'lmasa ichi silagada o'xshab o'qimishli
kelajagi porloq bir O'zbekistonga yaxshi xizmat qiladigan qiz bo'lib o'sishni xohlayman. Bittagina qizim bor, umidim o'shandan. Onam sal tobiyoradi, majburlikdan keldim. Niyatlaringizga yeting. Hammasi yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Umidingizni so'nmasligini biz sizdan iltimos qilib so'rab qolamiz. Ishingizga rivoj tilaymiz. Siz mana shu yerda ishlaringizni oxirigacha tugatib, keyin bemalol yuzga ketsiz bo'ladi. Joni sog' bo'lsin. Rahmat sizga yana bir bor. To'g'risini aytaman, vijdonan men o'zim ayta olmadim bu gapni. 150 ming bu qimmat deb, chunki siz ham menimcha afsuslandi shekilli aytgan gapingizga. Endi biz odamiylik nuqtai nazaridan to'g'risi vijdonimiz qiynaldi. Lekin mehnatga keladigan bo'lsak, Gulshan opaga o'xshagan vijdonli yaxshi inson bo'lmasa, qo'polroq bo'lganda yoki bir qanaqadir boshqa toifali inson bo'lganda 50 ming ham ko'plik qilgan bo'lardi. Lekin bu opani ko'rinishi bir muloyim, yaxshi insonga o'xshadi, shuning uchun biz vijdonimiz qabul qilmadi bu narsani qimmat deyishga. Ertaga misol uchun boshqa joyga chiqqanda o'zi uchun kerakli bo'ladigan narsalarni aytdi. Keyinchalik Xudo xolisi yana ham o'zining xatolarini ustidan ishlab, o'zining ishini ustasi bo'lishga harakat qiladi degan umiddamiz. Endi keyingi ishtirokchini kutib olamiz. Keyingi ishtirokchi ham mana yaqinlashib kelib qoldi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, tuzumsiz? Keldingizmi? Ha. Bu qizimiz formada, hamma narsalar bilan keldi. Kepkalari ham bor ekan. Kepkalari ham bor ekan. O'zining moyishi stressvalari, lattalari bor ekan. Bu yonida. Unda o'qib bersiz shu yoni. Vojni. Ha, vojni. Yo'q, bo'lsa ham beraman-a. Bo'ldi. Mashina faqat. O'qib bersiz. Yo, oshxonalar shart emas. Ya shu xonani o'zini qilib beraveray. O'zi aslida posh kiyim, kepkalar bo'lish kerakmi? Bo'lish kerak. Maska, perchatka. Ha, sizlar shunaqa ishlaysizlar. Boshidagi bosh kiyim bo'lish kerak. Mana ikkinchi bo'lib chaqirilgan tozalik shirkatidagi navbatdagi xodimi ham o'z ishlarini boshladilar. Birinchi mana xonaga kirganda qilinadigan ish nimadan boshlanish kerak o'zi? Oynadan. Chunki vaqt ko'p ketadigan narsa oynada. Qancha vaqt ketadi? Agar remontdan chiqqan uyga borsangiz, mana chetlar kraska, klei bo'lsa, uzoq 1 soat. Agar odam yashaydigan uy bo'lsa, 15-20 minutda o'sha tugatish kerak. Tozalab ketsa bo'ladi-da. Qani ko'ramiz opamizni qancha yubor ekan. Ish qilib tushib ketib qolmaydimi? Baland joylar bo'lsa, reshotkasi bo'lmasa bizda bola qilishadi u narsani, qizlamasdi. Misol uchun domlaga biroz birinchi, ikkinchi etaj, uchinchi etajlar bo'lsa, biz qizlarimiz o'zi tozalaydi. O'zingizlar qilasizlar. Baxtsiz hodisalar bo'lmaganmi ish qilib? Yo'q. Na, yaxshi. Demak, o'zingizlarni ehtiyot qilib ishlaysizlar ekanda. Juda ko'p yuvar ekan-a oynani. 1 soatga yaqinlashib qoldi. Agar oynani shunaqa uzoq vaqt yuvadigan bo'lsa, boshqa joylarga o'tib ketmaydi. Lekin bular lattalarga e'tibor berar ekan. O'zi aslida oynaga 3 latta ketish kerak. Birinchisi changini olish uchun, ikkinchisi nam latta, uchinchisi quruq salfetka bo'lish kerak. Aziz tomoshabinlar, biz tilla uzukni qopqon qilib qo'ygandik. Qani tusharmagan qopqonimizga. Qoyildi. Hatto bu qarab ko'rib, mundoq bir qiziqib ham ko'rgani yo'q. Shunda olib qo'yib qo'ydilar. Gap bo'lishi mumkin emas. Juda halol ayol ekanlar. Tilla buyumlar misol uchun yerga tushib qolgan bo'lishi mumkin. Sizlar pilisoslayapsizlar. Mana o'zini pilisosli bilan keldi-da. Pilisosiga o'sha tilla buyumlar kirib ketib qolsa, o'zi ham bilmagan holda kirib ketadi-yu. Qanaqa yo'l tutasizlar? Biz xonadon tozalab bo'lgandan keyin oxirida narsalarimizni joylashtirayotganda pilisosni ham bitta ko'zdan kechiramiz-da. Misol uchun bitta tilla buyumimiz kerakli narsalar kirib ketgan bo'lishi mumkin. Shu oxirida ishimiz tugagandan keyin pilisosni ham tozalab chiqib ketamiz. Tozalash jarayonida uyning egasi ham ishtirok etadimi? Ba'zi birlarda ishtirok etadi, ba'zi birlarda uy ishonib topshirib ketadi. Tushunarli. Kameramiz o'chib qoldi, aziz tomoshabinlar. Xullas, biz hozir chiqmasak, nima bo'layotganini biz ko'ra olmaymiz.
Hamasını sorun. Çok mu? Hmm, işledi ben de. Makyaj kılasın bir öyle. Yok, şimdi. Kızık arkadaşlar. O yüzden çiftki boyanı koyarken sileyken. Rahmet. Bu gelsin mi yok? Şanslandı. Mama kattan çıkıp değil. Bu anakan tagidan çıktı. Rahmet. Canı sağ olsun. Assalomu alaykum. Xorimlar yaxshimisizlar, tuzamisizlar? Assalomu alaykum. Xush kelibsiz bizani xonadonga. Rahmat. Biz Milliy kanalidan vijdon kursidanmiz. Siz kutmagan holda, o'zingiz bilmagan holda eksperimental bir sinovga duch keldingiz. Vijdon kursiga aynan biz yashirin kameralar joylashtirganmiz. Ko'rdingizmi, ko'rmadingizmi bilmadim. Yashirin kameralar e'tibor bermadingiz. Shunga ham qoyil qoldim. Zuni qaytib berdilar. Topganingizni ham ko'rdik. Hatto bizani xursand qilgan tarafi xonaga kirib kelganingizda bir tepaga qarab kamera bormi yo'qmi bir qiziqmadingiz ham. Chunki e'tibor ham berganingiz yo'q. Chunki sizni asosiy maqsadingiz qiladigan ishingiz shu, aynan shu o'zingizga berilgan vazifani bajarib, xonadondan o'sha ishni chiroyli qilib chiqib ketish. Bir o'sha chiroyli qilgan ishingizni ko'rdik. Bir soat lekin yo'q dedingiz. Bizani zaryadlarimiz ham chidamadi. Orada Wi-Fi'miz ham o'chib qoldi. Ozgina texnik nosozliklar bo'ldi. Keyin ko'rsatuvimizni o'zi aslida asosiy maqsadi ishini yakunlab, bir ishini yakunlagandan keyin u ishiga baho beriladi va keyin xulosamizni aytamiz. Vijdonli yoki vijdonsiz inson ekanligini o'zlarini yuziga aytib va tomoshabinlarning oldida ham yuzimiz yorug' bo'lib tugatishga harakat qilamiz. Uzuvni topib olganingizda ham hech bir qiziqish yo'qligi, shunchaki bundoq qaradingizda, shunda qo'yib qo'yganingizdan biz shunaqa xulosa qildik. Vijdonli inson ekanligingizni va o'zingizni ishini ustasi ekanligingizdan biz juda ham xursand bo'ldik. Bunaqa insonlar to'g'ri ko'p emas, kam. Rahmat sizga kattakon. Ishingizni siz davom etaverasiz, tugatib, sizga nima deydi, pulingizni beriladi. Yuzingizni yopib qo'yamiz bizani. Agar sizning xohishingiz bilan yuzingizni ochib qo'ysangiz ham bo'ladi. Maylimi? Ochaveringlar. Bo'ldi. Beradigan joy. Yo'q, albatta, mehnatda hech anaqa yo'ladigan joy bo'lmaydi. Necha yildan beri aynan mana shu ishda ishlaysiz? Bu firmaga kelganimga o'zi 6 oycha bo'ldi. Undan oldin ham lekin 1-1 yarim yil boshqa ishlaganman-da. Boshqa firmada ishlagansiz. Ikkinchi qopqonimiz ham bor edi. U pastda joylashgan, ko'p emas, $10 berkitganmiz. Olmadingizmi? Yo'q, shunchaki tozalab, plis boshlab keyin. Uyning egasini pul edi. Bizani kiyam emas. Mana. Saroha. Rahmat. Shunaqa vijdonli inson bo'lganingiz uchun sizga, ota-onangizga minnatdorchilik bildiramiz. Joni sog' bo'lsin. Shunaqa tarbiya berganiga. Biz insonlar mukammal bo'la olmaymiz, baribir. Bizning ishimiz asosiy maqsadimiz shu kamchiliklarni to'g'rilab borish. Kamchiligimiz. Sog' bo'ling. Yo, rahmat sizga. Sog' bo'ling. Mana qadrli aziz yurtdoshlar, kursimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bugungi soni aynan cleaning sohasi edi va bugungi ekspertimiz Shahnozaxon, sizga kattakon rahmat. Kasbdoshlaringizga maslahat va o'zingizning fikrlaringiz. Eng birinchi vijdonli bo'lishimiz kerak. Chunki insonlar bizni ishonib chaqirishadi. Ularni ishonchidan chiqib ketmasligimiz kerak. Mana. Nima bo'lganda ham bilingki, biz har doim kuzatuvdamiz. Barchalarga tinchlik, xotirjamlik, sog'lik, salomatlik, xursandchilik tilab qolamiz. Keyingi kurslarimizda ko'rishguncha. Xayr.